Shuni aytadi. O'shaning uchun biz ikki orqa oyog'i bo'lib yuribmiz. Pulimiz sal ko'payib qolsa, chiroyli raqam olamiz, bozor qilamiz, eng zo'r soatni taqishimiz kerak, eng zo'r mashinani minishimiz kerak. Bu ko'rmaganni ko'rgani qursin deydi. Bu boy odam emas, mandan kambag'al odam. Agar o'sha puli bor odam pulini, vaqtini haqiqatdan chiroyli raqam olishga emas, kitob olishga, eng zo'r muzeylarni ko'rishga, ya'ni ma'naviy dunyosini oshirishga sarflaganida, biz bitta orqa oyoq bo'lmasdik shu paytgacha. Tushundingmi? Demak, jamiyatda qancha foiz odam shunday yashayapti? Sani fikringcha 90. Bizni fojiamiz ham shu. Yuraveramiz biz chiroyli raqam ketsa. Erta o'lganda go'riga ham chiroyli tosh yasashni o'ylaymiz. Mana bizni hayotimiz ma'nosi.